Assalomu alaykum hammaga. Va nihoyat Adnan Bey bilan Toshkentga keldik. Evet. Nasıl Adnan? Güzel, yaxshi. Beğendim. Beğendin mi? Neyini beğendin en çok? İnsanlarını da çok beğendim. Çok sıcak. Çok düz, dümdüz. Kuruluş yerini beğendim. Şehri. Evet. Daha fazla da bir şey gezemedim. Gezdiğim zaman söylerim. Tamam. Uzumuza bilen ki otken de kanyaşınırı tavar op geldik. Böyle çaka hammamız kegenimiz. Ve hazır nimel op kegenimizden kursatıp otamız. Kısaca Kurban Bayramı günü koy kesemizi, Xudo xolisi kurbanli niyetimizi bar idi ve mos pichol op kegenimiz. Bir neçe dona uzu. Xolisiyle zakas kılıp bayramdan oldun oldurup olayla bulanı. Davay, tavarlarni ko'rsatishni boshlayveramiz. Tak, aytganimdek, bir necha xil pichoq. Bular hammasi o'sha go'sht kesishga moslangan va umuman uyda ishlatishga ro'zg'orga moslangan pichoqlar, surbisani pichoqlari sifatli. Undan tashqari, mana Victorinox charxlanmaydigan pichoqlari bor. Bunalichi bundan ham bir necha dona olib kelganman. Bular sanoqli aytganimdek, bir necha kishi ola oladi. Bo'ldi. Shu bilan buni orasidan o'zimizga ham olib qolamiz hali. Sabzavot postlog'ini artta degan Victorinox ki bula ham germanskiy firma juda ham sifatda yaxshi. Bunaqa uzun chog'i va mana bunaqa cho'zun chog'i bor. Kimni qo'liga qaysinsi tushsa, o'vringlar. Men ikkalasidan ham ishlatganman. Ikkalasi ham mos, ya'ni qo'l harakatingizga uyg'un. Undan tashqari pichoqlarni gaplashganda, mana bunaqa narsa ham bu safar olib keldim sotishga. Bu mamba nabor. Buni oti nima deyiladi, esimda yo'q. Bunda har xil anaqalari bor. Otvorka, mamba tida ham otkrivashka. Mamanisi ham otkrivashka, Zeynep bekle. Mamanisi pilka. Yana mana bu tomonida yana bir nechta funksiyasi bor. Pichoq bor. Pichog'i bor. Mana bu yerda ham otvorkasi bor, mana bu yerda otvorkasi bor. Mana bu pichog'i bor. Pichoq bu uchli dinamik firmasiniki, juda ham mega funksionalni yaxshi narsa. Bittasini o'zimizga olib mashinaga qo'yib qo'ydik, nafsakki случай kerak bo'ladi deb. Mamnun qilishida bo'ladi. Qolganini sotib olamiz. Xohlaganlar bizdan zakaz qila olishi mumkin. Jonaqa qimmat emas. Yaxshi narsa. Ulardan tashqari ikki yani cho'michlari bor. Bu to'rburchi cho'mich bo'lgani uchun bu yoqqa kelgandi. İçinden bunda ovatkende mamutları bemol oluyor. Burç edige mamut oluyor. Burada oval oluyor. Yani kozonun içindeki kanması o kızın bir tane kanımız mı olabiyen çomuç. Buradan bir neşte optiyem ben. Bundan taşkarı kotta temirli katta qozonlarda hovlilarda qaynatma sho'rvalar qilinganda ishlatishga mana shunaqa manba nerjaveka ko'p kechadigan cho'mich zbivalka kattasi va mana bunaqa keng kapkir. Hozir Qurbon hayiti bo'lgani uchun go'sht kelishi mumkin, ehson qilinishi mumkin. Uyda ham go'sht bo'lishi mumkin. Mana bunaqa paketlar olib kelganman. Bular mana bunisi 2,5 litrlik katta paket. Buni olib mana Dilnoz yaqindan ko'rsatdi. Bu muzxonaga qo'yishga mos paketlardan 2,5 litr taxminan 2 kilo narsa ketadi degani. Litr bo'yicha 2,5 litr. Muzxonaga qo'ya olasizlar. Buni razmerlari bor. Mana bunisi 6 litrli.
bunga katta-katta bo'laklarini qo'yishingiz mumkin. Va mamonisi 1 litrli, namnoga kichkinaroq, nafaqat go'sht. Go'shtdan tashqari har xil sabzavotlarni, mevalarni muzlatib ichiga qo'yib, muzlatib qo'yishingiz mumkin. Bulardan ham bir nechta dona olib keldim. Kecha unaqa ko'p emas, mana shu qurbon hayitiga rejalashtirib olib kelgan edim, chunki o'zimiz ham ishlatamiz, o'zimiz ham muzlatamiz. Va uyda ya'ni demoqchiman, o'zim ishlatib meva sabzavotlarni shunda muzlatib qo'yaman. Ko'p firmalarnikini ishlatganman, lekin eng yaxshisi baribir IKEA'niki bo'lib chiqqan, chunki kalitli bu. Ya'ni tepa qismida bilasizlar, naqasi bo'ladi. Bog'lanadigan, yopiladigan joyi o'sha kaliti ko'p joyda sinib ketadi. Undan keyin bitta novinkamiz bor. Hamnaqa tuxum idish bor. Bu 4 tali bo'ladi naborda. Men bu bitta qatoriga tuxum qotalligiga qarab 7 tadan 9 tagacha tuxum ketadi. Bitta olganingizda keyingisi o'zi keladi. Mana shunaqa novinkamiz bor. Buni ham Dilfuzdan zakaz qolishingiz mumkin. Kim joy oladi? Ha, kam joy oladi. Mana bunaqa ustimiz ham qo'ysa bo'ladi buni xalajinlikda. Mana bunaqa kamgina joylar. Masalan, bittasini olib, polni ko'pchilik bo'lsa, gazni oldida ham olib ishlab turasan-da. Kam joy oladi, aytganimdek. Yaxshi narsa. Mana bunaqa lopatkalar, IKEA lopatkalari. Mana bunaqa nima deylar? Pergamentni, plyonka, yonmaydigan, kuymaydigan. Duxovkada ishlatsa bo'ladigan pergamentni plyonkalar bor. Mana bu narsa xalajinlikka qo'yiladi. Xalajinlikka ustini ochib qo'yganda, mana bunaqa ochib qo'yganda xalajinlikda yomon hidlanib oladi. Buni ham Dilfuzdan zakaz qilib olasizlar. Men bu ham kakras bundan ham ko'p qilib olib keldim. Shu emindan qurbon hayiti uchun. Mana bu qo'yiladi, mana buga. Qo'yilgandan keyin makiyajli qit. Qo'yilgandan keyin mana buni tortib, mana bunda kesib olasizlar. Bu ishlatishga qulay. Buni tegida mana bunaqa vakuumning oyoqchalari bor. Qo'ygan joyingizda yopishadi va tortib otganingizda, stretch tortib otganingizda, mana bu ham qo'shib surilib ketmaydi. Ayniqsa hozir aytganimdek, muzlatadigan sezonda buni ishlatish juda ham qulay. Osiyli stretch apparatini hech ham afsus qilmaysizlar. Bir necha yildan beri sotaman bu narsani va ko'pchilik bundan juda ham mamnun qolgan. Qizlariga, kelinlariga olib beradigan onaxonlar, qaynonalar juda ham ko'p. Ya'ni hattoki ikkitadan, uchtadan oladigan oilalar bor. Undan tashqarisini keyingi videoda ko'rib qolinglar. Video uzun bo'lib ketdi. Bye bye degan. Bu, yani ikinci videonu aldım.